Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala şerefil mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve anfa'na bima allamtana ve zidna ilman. Allahümme arinal hakka hakkan ve rzuqna ittiba'a ve arinal batila batilan ve rzuqna ictinaba. وَجَعَلْنَا مِمَّنْ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ وَأَدْخِلْنَا بِرَحْمَتِكَ فِي عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ اَمَّا بَعْدَ السَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُ اللّٰهِ تَعَالَى وَبَرَكَاتُهُ Sırolcudun Uşi'nin Badul Amali eserini okuyorken dedik buradalar. 21. maddeye geldik. Ötken dersimizde Allah Subhanahu ve Teala'nı cennette mu'minler körüşlüğe hakkında suhbet kıyan dedik. Devam etmemiz. 21. bayt cennetteki en âli nimet. Siz bilan bizning hamshaharimiz Sirojiddin o'sha aytadi. Fayansawna an-na'ima idza ra'awhu faya khusrana ahli al-i'tizali. Tarjimasi uni ko'rgan vaqtlarida ne'matlarni unutadilar. Bas, ey odamlar, mu'tazililarning adashlaridan ehtiyot bo'linglar. Nazmi bayoni ne'matlar unutilar uni ko'rsalar qachon hazir bo'ling mu'tazila ahliga ziyon. Mana Mu'tazila toifasi. Bular İmom Ahmad ibn Hanbal davrida ishlari ko'zga ko'rindi. Abbosiy xalifalarining yoniga vazir bo'lib kirib olishdi. Va o'zlarining mana shu noto'g'ri e'tiqodlarini 20 yil davomida qilich bilan ummatga majburan o'tkazishdi. Lekin botil edi bu. Xalifani qilich bilan odamlarni majbur qilgan bo'lsa ham, biz oyatda aytib o'tdik. Köpek yo'q bo'lib ketadigan narsa, hazakam narsa keladi, ketadi, ammo odamlarga foyda qiladigan haqiqiy narsa qoladi. Butun ummatni majbur qilishdi o'zlarining e'tiqodiga. Ular buzuq e'tiqodlariga ko'ra Allohni ko'rib bo'lmaydi deyishar edi. Qur'onni Allohning kalomi emas, Qur'onni maxluq deyishgan edi. Shunga o'xshagan adashgan e'tiqodlari bor edi. Yana qaytarib aytaman, Abbosiy xalifalarining yoniga kirib olib qilich bilan ummatni o'zini e'tiqodga majbur qilsa ham bu e'tiqodini o'tkaza olmadi. Bor yo'g'i 20 yilda yo'q bo'lib ketaverdi. Shuncha aytyapmiz ukalar, bizga ko'zimiz yiltirab ko'rinayotgan narsachi bu yangilik emas. Ahli sunna val jamoaga hujum qilganlar, tosh otganlar 1000 yildan beri tosh otib kelyapti. Va bu ahli sunna o'zini e'tiqodini, yo'lini himoya qilib hujjat dalillab kelyapti. O'sha birinchi 3 asr va undan keyingi davrdagi ulamolarning gapiga ergashamiz. O'sha asl narsa ekan. Aloddin domlamiz rahmatlik bir suhbatimizda aytgan ediki, 500 yil, 800 yilda uyog'ida yozilgan kitoblarni o'qitish kerak madrasalarda. Shunda bo'linish ixtilof bo'lmaydi degan edi. Mana endi tushunib yetyapmiz nima uchun unday deganligini. Jannatiylar jannatga kirarkanlar ko'z ko'rmagan, quloq eshitmagan, son sanosiz ne'matlarga ega bo'lishadi. Alloh taolo bu haqida shunday dedi. Astad billah. Ala surulim mawduna muttakiina alayha mutaqabilin yatufu alayhim wildanun mukhalladun bi akwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in la yusaddauna anha wa la yunzifun wa fakihatin mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtahun wa hurun 'ayn كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون. Ular oltindan yasalgan so'rilarda, yaslangan hollarida bir-birlariga yuzma-yuz bo'lib otururlar. Ustlarida esa mangu yosh bolalar aylanib xizmatda yururlar. Oqar chashmadan olingan may to'la qadahlar, ko'zalar va kosalar bilan. U maylardan ularning boshlari ham og'rimas, mast ham bo'lmaslar. Yana o'zlari tanlab oladigan mevalar bilan, ishtahalari tortadigan qush go'shtlari bilan ham ta'minlanib tururlar. Yana ular uchun oppoq yuzli, katta va chiroyli ko'zli xur qizlar ham bo'lurki, ular xuddi pardaga o'ralgan durlar kabidir. Bu ular dunyoda qilib o'tgan amallarning mukofotidir. Mana shunday ajoyib noz ne'matlar ichida jannatlar o'tirar ekan, Alloh subhanahu va taolo pardani ko'taradi va ular Alloh taoloning diydorini ko'radilar, hamma narsani unutishadi. Shu ma'noda Hishom ibn Hasson aytadi: "Albatta Alloh taolo jannat ahliga o'zini namoyon qiladi. Jannat ahli uni ko'rgan paytlarida jannat ne'matlarini unutadilar.
Ama unutadı degani keyin ular uchun cennet zerikarli bo'lib qoladi degani emas. O'tgan safar aytdik-a, Alloh taoloning jamolini ko'rgandan keyin bu cennetdagi ne'matlarning qadri qolmaydi. Allohning jamolini ko'rish qada-yu, bu yerdagi cennetdagi ne'matlar qada. Allohning didorini ko'rgandan keyin cennetdagi ne'matlar zerikarli bo'lib qolmaydimi degan savolga javob berdik. Nima deb? Allohning jamolini ko'rib, ular tasvirlab, tushuntirib bera olmaydi va eslab qola olmaydi. Alloh taolo pardani tortgandan keyin yana bob-boyigidek jannat yangilishga turaveradi, birodarlar. Demak, jannatiylar Alloh taoloni ko'rgan vaqtida uni tasvirlab bo'lmaydigan darajada ulug'ligidan boshqa ne'matlarni unutib unga mahliyo bo'lib qoladi. Ammo jamolini Alloh taolo to'sgandan keyin ana shu ko'rilgan narsani tasvirlab, tushuntirib bera olmasliklari, yodda saqlab qololmaganliklari sababidan, idrok etolmaganligidan jannat ne'matlarining ichida yana rohatlarini nima qilishaveradi? Yashayverishadi. Mulla Ali Qori aytadi, hazır bo'ling, Mu'tazila ahliga ziyon degan paytda Mu'tazili firqasidagilar bordi-yu jannatga kirib qolsa ham, ular ham la ilaha illalloh deganda ular Alloh taoloni jamoliga qarashidan mahrum bo'ladi degan ishora bor deb aytadi. Bu Mulla Ali Qori'ning so'zi edi. Chunki banda Alloh haqida qanday gumonda bo'lsa, Alloh shunday bo'ladi. Hadis Qudusida Alloh taolo aytadi: "Ana inda zonni abdi bi in zonna khayron falahu va in zonna sharron falahu." Men bandamning men haqimda qilgan gumonidaman. Ya'ni bandam meni qanday gumon qilsa shuni qaman. Agar men haqimda yaxshilikni gumon qilsa, yaxshilik unga bo'ladi. Agar men haqimda yomon narsani gumon qilsa, yomonlik unga bo'ladi. Ana shu hadislarda keladi. Do'zoxga hukm qilindi bir banda. Qalbida iymoni bor. Gunohlari ko'pligidan do'zoxga hukm qilindi. Iymon bilan chiqib olgan dunyodan. Do'zoxga olib kirib ketayotganda orqaga qarab qo'yar ekan. Shunga mazmunda hadis bor. Alloh taolo to'xtatinglar dedi. Nimaga orqaga qarading dedi. Hali banda Parvardigor, men sen haqingda bunaqa gumon qilmagan edim. Nima deb gumon qilgansan men haqimda? Ha, meni kechiradi, meni jannatga kirgizadi deb gumon qilganman sen haqimda der ekan. Shunda Alloh taolo kirgizinglar buni jannatga deydi. Shuning uchun hadisda aytilyapti, men haqimda yaxshilikni gumon qilsa, yaxshilikni topadi, yomonlikni gumon qilsa, yomonlikni topadi. Mu'tazila toifasidagilar Allohni jannatga kirganda ko'rib bo'lmaydi dedimi? Demak, bular Allohni ko'rmaydi endi. Mulla Ali Qori shunday deb aytadi. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi.